Do'stmisiz, dushmanmisiz yo kuydirgan kallamisiz? Mani xo'rozozlar ichida eng yagonasi Sasa. Voz-vozli aqllar yetmay sanga tashishar edi. Voy, Solok, ash xo'rozingizni yomon yaxshi ko'rasiz-da. Bilasan-ku, chempion bo'ladi-yu, o'zi qayerga ketsa? Ana kishini jangga chaqirishdi xo'rozni. Manga tashlashaveradi hamma voz-vozlar, lekin aqllari yetmaydi. Bilaman, bilaman. Voy, sanga ish bor. Nima ish bor? Заправка lar o'chirganmi? Ha, o'chilgan. Mashinaga bitta gaz qo'yib kel. Bugun qamaydimi? Ha, san mana aytki, Solovka jo'natdilar, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Давай. Voy, mani chempionim, san yagonasan men uchun. Voy, заправка bekor, nima qilsam bo'lar ekan endi voy. O'yla izla top, nimadir qilish kerak. Ey, voy, Solo, shu yana shu xo'rozingni olib keldingmi, ha, voy? Voy, bu voz-vozlar hech qachon xo'rozdan kechmaydi. Любой joy xo'rozi bilan boradi. Ana endi sinfdoshlar osh yema qarab o'tiribdi. Va mana shu sinfdoshlar osh yeyishdan boshqasini bilmaydi, tushundingmi? Boshqa sinfdoshlar bir-biriga moshina подарка.